Assalomu alaykum aka ukalar. Mana bugun sizlar uchun bitta yaxshi video olishga harakat qilgan holda Qo'rg'ontepa parranda bozoriga tashrif buyurdik. Sizlardan подписка kutib qolamiz. Bitta like, obuna bosib qo'yishni unutmanglar. Nima bo'lsa, biz videoni boshladik. Maslahat. Nechi puldan deyapsiz? 150 deydi. 250 dan deyapti mana akamiz. Makonlar chiroyli makonlar. Mana aka ukalar, o'ta katta novcha xo'rozimiz 800 lira. Olmaymiz, olmaymiz. Xo'rozimiz katta narsa, novcha. 800 deyapti mana akamiz. Nechi pul deyapsiz? 200. 200 dan makonlarimiz mana aka ukalar. Bittasi bedana bor, bittasi qora makon. Toza makon. Mana aka ukalar. Xo'rozimiz 700 kam bor deyapti. Butunlay xo'roz. Qora olaman degan yaxshi narsa. Xo'roz nechi pul deyapsiz aka? 300 ming deyapman. 300 ming kam bor deyapti, yana cho'ja. Qaysi oyda chiqqan? Iyunda chiqqan ekan. Tiniq. Mana aka ukalar, qora xo'rozimiz bir ko'z ekan, 200 kam bor deyapti. Raketa qonat ekan. Mana aka ukalar, mana. Kechirovimiz katta. 600 kam bor ekan. Mana aka ukalar. Qop-qora xo'roz ekan. 500 ming deyapti. Juda ekan. Mana aka ukalar. 600 kam bor deyapti. Cho'ja iyunni boshida chiqdi. Burasi normal. Mana aka ukalar, xo'roz kattasi mana. Maka xo'roz 3 million kam bor deyotgan, makon 500 ming kam bor ekan. Yana qop-qora narsa. Xamtanami bular aka? Ha? Xamtanami, xamtana? Yo'q, yo'q. Alohida. Xamtana emas ekan. Adam bediye qaraydi. Mana aka ukalar. Oppog'idan ekan, oq-qora. 100 dollar kam bor deyapti. Mana aka ukalar, makon. Kul makon ekan. 700 deyapti, xo'rozi 1 million ekan. Qantanami bular? Ena bola. Ena bola? Ha, ena bola ekan. O'sha enasi ekan. Zo'r makon. Xo'rozi pastroq bo'lib chiqqan. Bo'ldi. Mana aka ukalar, makonlari 300 mingdan, xo'rozi 600 ming ekan. Makonlar qo'yapti ekan mana. Xamtanamasi bular? Bu xo'rozga xamtanamasi? Xamtanamas ekan. Xo'roz ham yana chiroyli ekan. Go'zal narsa. Mana aka ukalar, ikkita cho'ja xo'rozi mana. Ikkovsini 800 kam bor deyapti. Ko'zlari ham. Mana aka ukalar, O'yini ham bor. qora katta xo'roz. 600 ming kam bor deyapti. Kaltagi zo'r. 10 ta urdi, 10 ta ham kaltagi. Shunaqa bir turli bo'ldi. Dekabrda chiqqan. Bir tili yo'qdi, dekabrda chiqqan ekan, yoshiga to'libdi shu. Xohlaganingizga men tepishtirib beraman. Bo'ldi. Mana aka ukalar, 300 ming kam bor deyapti. Ertak so'zi ekan. Sirdaryoga. Mana aka ukalar 1 million deyapti. Tulak ekan. Mana aka ukalar, mana ular 200 mingdan kam bor ekan. 200 dan kam bor ekan. Nechi pul ekan bu aka? 200 ming kam bor ekan. Bo'ldi, rahmat. Nima chiqarish kerakmi YouTube'ga? Ha, Olavering. mana aka ukalar 2 million. Meni kelmasa bo'ldi. O'tib ketaylik. Endi chaqir. Tiniq ekan. Uyda ham boltaga uyda Ayting u. 90lik. 90lik, 141 141, 7409. 7409. Aniq eski Kilolari orasida. ham bor, makilari ham bor, hammasidan bor. Tog'amiz uyda rosa ko'p ekan. Lekin xo'rozlarni zotdor xo'rozlar. Voy qizilagi. Bera hayda, bera hayda, ketdim. Uyda bundan ham zo'rlar bor ekan, nomeri aniq eski orasida. Mana aka ukalar 800 ming kam bor ekan xo'roz. Xo'roz bo'lsa qo'yib ham ko'raver. Nima deysiz? Xo'roz bo'lsa urishtirib ham ko'raver. Bo'ldi. Bilmayman men xo'roz, bilmayman. Mana assalomu alaykum aka ukalar mana. Bular 30 ming, 40 ming, 50 mingdan ekan. Bular xom go'sht ekan, bular pishgan go'sht ekan. Kilosi. Xo'rozlarga mana baqilda xo'rozlarga mana bo'ladi. Nomer aytmaysizmi aka, nomer? Nomer aytmaysizmi aka? Bozorlar 99lik. 99lik 303 303 33 33 06. 06. Qilaverasizlar. Bu bo'lsa biz video tugatdi aka ukalar. Sizlar bo'lsa like bosib, uni qo'shib qo'yinglar. Ko'rishganda ko'rishguncha.